Assalomu alaykum aziz opa singil kuzatuvchilarim. Bugungi videoyim qishki qulupnaydan varenye tayyorlayman. Retsept oson, ishonchli, sizga yoqishiga ishonaman. Videoni kuzatishda davom etamiz. Qulupnaylarni barglardan ajratib, idishga solib, 2-3 martalab yaxshilab yuvvaramiz. Qulupnaylarni yuvib oldim, alohida idishga ezilmagan chiroylilarini ajratib olib qo'ydim, kamroq qismini. Qolganini blender yordamida maydalab olamiz. Shunaqa kattaroq idishga quyib olamiz. Aralashtirish osonroq bo'lishi uchun qolgan qulupnaylarni ham xuddi shunaqa qilib tayyorlab olamiz. Shakar solamiz. Mandagi qulupnaylar 6 kilo edi. 6 kilo qulupnayga 3 kilo shakar soldim. Hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Shakarni yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin xolodilnikka qo'yib turamiz. Manda 6 soat xolodilnikda turdi, lekin ora-orasida aralashtirib turamiz. Shakarlar yaxshilab erib, bir-biriga singib ketishi uchun. Agar kechqurun tayyorlasangiz, xolodilnikda ertalabgacha qoldirsangiz ham bo'ladi. Mana xolodilnikdan oldim. 6 soatdan ko'proq turdi. Ranglari ham chiroyli bo'lib, shakarlar yaxshilab eridi. Quyuqroq holga keldi. Endi bularni idishlarga solamiz. Endi idishlarga solamiz. O'zingiz xohlagan idishlardan foydalanishingiz mumkin. Men bir martalik ishlatiladigan konteynerlardan foydalandim. Muzlatgichga solganda ham ustma-ust taxlab qo'ysangiz ham qulay bo'ladi. Agar xohlasangiz, yarim litrli baklashkalarga sovasangiz ham bo'ladi. Ajratib qo'ygan qulupnaylarni idishga sovalib, ustidan tayyor bo'lgan qulupnayli varenyamizni quyib olamiz. Bu qaynatilmasdan tayyorlagan varenyamiz o'zini vitaminlarini, qulupnay mazasini yo'qotmagan holda muzlatgichda turadi. Miqdorida shakar borligi uchun unaqa qattiq qotib, muzlab qolmaydi. Bemalol xohlagan paytingizda olib iste'mol qilishingiz mumkin. Ayniqsa qishda choy bilan ichishlik bo'ladi, yogurtlarga aralashtirib yoki piroglar tayyorlashga shirinliklarga, desertlarga sob aralashtirsak bo'ladi. Juda ham mazali, haqiqiy qulupnay mazasini berib turadi. Tayyorlab ko'ring. Yoqsa kommentariyada yozib qoldirasiz. Videoni sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, izohlaringizni yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lib, videolarimni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.